Hammaga salom kanalimiz kuzatuvchilari. Demak, balansimizda 700 ming so'm pul bilan mana shu o'yinni boshlagan edik. 4800 so'm bo'lamiz. Do'stlar, 400 ming so'm, 480 ming so'm pul qoldi. Mana shu pulga bonus sotib olamiz. Aynan mana shu jarayonni ham sizlarga ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Demak, yo yutamiz yo yutqazamiz. Qisqasi, oxirgi pulimiz mana shu 327 so'm mana pastda pulimiz qolgan. Eng pastda qarasanglar 700 ming so'm bilan boshlaganmiz. Demak, 700 ming so'm puldan ayrilamiz agar mana shundan normalniroq bonus bermasa. Demak, buni 480 ming so'm pulga sotib oldik. O'yin nomini ko'pchilik bilsa kerak, Gates Olympus deb aytiladi. Demak, mana shu yerda tashlandi. Yo'q, tashlamadi. Anu qariya mana mana shunaqa qilib tashlab turish kerak, yaxshiroq koeffitsient bersa edi. Demak, 5700 so'm. Xo'p, juda ham zo'r. Qani tashlandi ikkisidan. 2x pastdagi 2x 4x 6x qo'shildi. Demak 92 ming so'm. Demak 123 ming so'm bonusdan pul ishlagan pulimiz. 6 marta aylantirishimiz qoldi. Qani qo'shib ber. Yaxshi, juda ham zo'r. 3x kattaroq x qo'shib bersaydi, demak 6 ga 3 qo'shiladi, 9x bo'ladi. 149 ming. Yomon emas. Bu ham megada aylanar ekan. Demak tashla qariya. Wow, tashladim. Endi yana tashladi. 2x juda ham mayda koeffitsientlar tashlayapti. Demak, juda ham zo'r 3600 so'm. Yo'q, tashlamadi. 2 martagina aylantirishimiz qoldi. Tekinga. Demak, 2x yomon emas. Demak, juda ham zo'r, ya'ni 2x qo'shildi. Xo'p, jami 13x. 140 ming so'm pul. Jami ishlaganimiz 420 ming so'm pul ishladik hozircha. Oxirgi aylantirishimiz 3x juda ham zo'r, 2x. Demak, 64 ming so'm, 485 ming so'm pul oldik. Do'stlar, 700 ming so'm pul bilan boshlagan biza, ko'rib turganingizdek, unaqa yaxshi yutganimiz yo'q. Demak, yana bir marta sotib olamiz. Yana bir marta bonus sotib olamiz. To'g'risi ketsa ketdi endi shu pul, 6 ming so'm balansimizda pul qolar ekan. Endi oxirgi urinishimiz, mana shu agar shunda ham bermasa bo'ldi, o'yinni to'xtatamiz. Keyin o'yinni o'ynamaymiz. Demak 700 ming so'm pulni mana hozir 6 ming so'mga tushirib qo'ydik to'g'risi. Bu bir window o'ynayapmiz hozir aynan mana shu slot o'yinini. Demak juda ham zo'r 4800 so'm. Demak yaxshi. Zo'r 4x ga 5x qo'shiladi, 9x kelib qo'shiladi. Qariya yana bir marta tashlasaydi. Bu ham yomon emas, 146 ming so'm. Demak, 7 marta tekinga aylantirishimiz bor. Hozircha yo'q, ya'ni yutuq. Juda ham zo'r. Mana shunda tashla, juda ham zo'r. Mana 4x tashladi. Demak, wow, 51 ming so'm. Kutamiz 9x ga 13x. 13 koeffitsient juda ham zo'r bo'ldi mana bu, to'g'risi. 664 ming so'm pul bo'ldi. Demak 3x kelib qo'shiladi, yana aylantirishimiz bor, adashmasam 1900 so'm, 400 ming so'm pul berdi 16x. Demak 3 marta tekinga aylantirishimiz qoldi. Balansni o'zimiz bo'lsa ham to'g'irlab oldik do'stlar, 872 ming so'm bo'ldi balans. Vau, mana bu bomba, tashla qariya. Vau, tashlamadi, bir dona x tashlasaydi. 6x yomon emas, juda ham zo'r. Dalshi yana bitta tashla. Demak wow, 100x tashladi do'stlar. Wow, buni qaranglar, 100x, ya'ni 100 koeffitsient. 16 koeffitsient, 116, 122 koeffitsient. Demak wow, mana bu balansni qaranglar do'stlar, buni qaranglar chiqqanini. Juda ham zo'r, bir bersa lekin вообще bomba berar ekan bunday pul. 1 million. Demak 700 ming so'm pul bilan boshlagan edik do'stlar to'g'ri o'yinni. Mana pastda ko'rinib turadi o'zi, asosiy o'sha qanaqa pulda boshlaganinglar, o'sha pastda. Bir vinda shunaqa. Demak 3 million 191 ming so'm yana bir martaga tekinga aylantirishimiz qoldi. Shunda ham yo'q. 4 million 72 ming so'm. Do'stlar, mana bu to'g'risi udar bomba bo'ldi do'stlar. Juda ham ajoyib. Bir vinda mana hozir o'zini ofitsial saytidan kirib o'ynayotgan edim. Ya'ni o'sha 1wzme.top deb qo'qlagan brauzerdan yozsangiz, o'zini ofitsial saytiga olib kiradi. Aynan o'zini saytidan qotish jarayonlari ham bo'lmaydi. YouTube'ni qaranglar do'stlar, to'g'risi bomba bo'ldi. Mana shu yerda to'xtatamiz videoni.
Nimaga deganda 4 million 78 ming so'm bo'ldi balansimiz. Men to'g'risi yutqazdim deb o'ylagandim. Do'stlar, doim aytib o'tganimdek, Telegramda ham kanalimiz bor, stavka o'z degan kanal. Aynan mana shu video opisaniyasida hamda kommentariyasida qoldiraman silkasini, kirib obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin.